Bolalar kecha lekin tog'da от души dam oldik bolalar bilan. Suratini qarang. Qarang, Ayubxon aka. Akmal telefon qilyapti senga. Keyinroq gaplasharman. Biror ishi bordir-da. O'tdi, berib bor, ukam. Bo'pti, unda man qaytdim. Bilasizlar-yu, ikkita joyda ishlayman. Ikkita joyda ishlasam ham negadir topganimni barakasi yo'q-da. Endi o'rtoq nasibaga yarashadi. Ketdikmi? Yur, Shuhrat, o'zim tashlab qo'yaman seni. Shuhrat, hozir bolalarni yonida indamadim. Baraka nimaga yo'qligini bilasanmi, ukam? Sababi, ukam, ko'p joydan qarzing bor ekan. Hozirgi bolalar ham indamay chiqib ketdi, qarzing bor ekan ulardan ham. Akmal telefon qildi, Akmal telefonni ko'tarmading. Xafa bo'lmagin, ukam. Qarzi bor odam issiq non yeyishga haqqi yo'q. San yurishingni qara, olamni buzasan. Kerak bo'lsa, ukam, qotgan non chaynashing kerak. Kech bo'lmasdan o'zingni yig'ishtirib ol, ukam. Kech bo'lmasdan o'zingni yig'ishtirib ol, ukam.